Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, Fikrat tahlil dasturining navbatdagi soni efirda. Studiyada doim ekspertimiz Fikrat tahlilchisi tarixchi Ixtiyor aka Esonov. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ixtiyor aka, va nihoyat yurtimiz olimlari haqida ham ko'rsatuvlarni davom ettiramiz. Endi bir muncha vaqt biroz uzilish bo'lgandek. Demak, biz bugun Toshkentni markazida juda ko'pchiligimiz biladigan, lekin ming afsus hamma ham taniyvermaydigan Hastimom Hazrati Imom Qaffol Shoshi haqida suhbat qilamiz. Ixtiyor aka, hurmatli muxlislar, bir ajoyib holat. Yurtimiz allomalar yurti hisoblanadi va doim biz olim ulamolar haqida gaplashganimizda Samarqand, Buxoro, Xorazm, Termiz, Marg'ilon, ya'ni Marg'inoniylar, mana shunday nasabga ega allomalar haqida juda ham ko'p suhbat qilamiz. Va ayrim hollarda o'ylab qolasan, Toshkentdan alloma chiqmaganmi deb Ixtiyor aka. Chunki toshkentliklar haqida juda kam eshitamiz. Keyin e'tibor berib qaralsa, juda ko'p mana shunday Toshkentdan chiqqan olim ulamolarga shoshi nisbasi berilganligi. Lekin bu keyinchalik, demak, shosh so'zini ishlatmadi. Masalan, Samarqand, Buxoro, Termiz so'zlarini biz hozirgacha, Xorazm so'zlarini hozirgacha ishlatamiz, lekin shularning ichidan aynan shosh so'zini biz bugun ishlatmaymiz. U tarix zarvaraqlarida qolgan bizni tariximiz. Shuni hisobidan biz toshkentliklar nega yo'q deb o'ylab qolishimiz mumkin. Lekin aslida ular bor va ular juda ham ko'p. Ular juda ham ko'p va ularning ko'pi shoshi nisbasi berilgan. Shu insonlardan biri va juda katta olim, o'z davrining juda katta olimi Hazrati Imom Qaffol Shoshi haqida bugun suhbat qilamiz. Ixtiyor aka, assalomu alaykum. Umuman yaxshi so'z boshladingiz. Toshkentdan haqiqatdan ulug' allomalar chiqqan, hozir ham chiqyapti ko'p. Ko'pincha bizda shunaqa stereotip shakllangan, G'ayratxo'ja bu bilmadim bosqinchilar tomonidan singdirilgan bo'lsa kerak, doimo bir birimizga qarshi mahalliychilik ko'rinishidagi fitnalari borda. Masalan, har bir viloyat o'zicha o'zini ulug'laydi yoki o'sha bu tendensiya ming afsuski hozirgacha bor, ammo bu mutlaqo noto'g'ri. Bu bizni faqat zararimizga ishlaydi. Biz doimo fikrat ko'rsatuvlarda shuni aytib kelyapmiz: Toshkentda ajoyib insonlar bor, men shaxsan guvohman, ajoyib insonlar. U o'ylamanglar, Toshkentda faqat haligi ko'p nomenklatura bo'lgan, nomenklatura yoki haligi qalloblar, o'g'ri, haligi zo'ravonlar yurti emas. Bu yerda shunday ajoyib insonlar bor, shaxsan o'zim guvoh bo'lib ko'ryapman, haqiqiy insonlar bor. Bekorga bu yerdan Abdulla Qodiriylar chiqmagan bu shahardan, bekorga bu yerdan Abu Bakr Qaffol Shoshi kabi ulug' allomalar chiqmagan Toshkentdan. Toshkent bemalol faxrlansa bo'ladi, haqiqatdan dunyo miqyosidagi olimlarni bergan buyuk yurt bu. Bekorga aytishmaydi, Toshkentni o'sha tarig'ini yegan chumchuq Makkatullodan qaytib kelibdi deydi. Har tomonlama Toshkent bellasha olgan o'sha buyuk shaharlar bilan ham, buyuk allomalar bilan ham. Endi bugungi mavzumiz albatta o'sha Abu Bakr Qaffol Shoshi haqida oldik. Toshkentdan chiqqan ulug' alloma, o'zi Toshkentni nomini dunyoga tanitgan ilk odamlardan bittasi shu kishi bo'ladilar. Shoshni nomini dunyoga dong'i ketdi. Bu 10. asrda, o'ylab ko'ravering. Endi umuman Toshkent tarixi nihoyatda qadimgi, buni bilamiz. Chunki Toshkentni 2000 yilligi, undan keyin adashmasam 2200 yilligi ham nishonlandi. 2009 yilda Toshkent 2200 yillik nishonlandi. Bunda jon bor, chunki Toshkent tarixi juda ham qadimgi. Masalan, eramizdan avvalgi 2. va 1. asrlarda shaharni bunyod bo'lganligi haqidagi manbalarda keladi. Qarang, demak eramizdan avvalgi 2. asr bo'lsa 2200 yil. 2200 yil. Ixtiyor aka, bunda demak muxlislar hayron bo'lishi mumkin. Qanday qilib 2000 yillik, keyin bir pasda 2200 yillik? Hurmatli muxlislar, Toshkent o'rnida bir qancha shaharchalar bo'lgan. To'g'ri, masalan, avvalgi shaharlar bu hozirgidek katta bo'lmagan, Ixtiyor aka. Shunday, shunday. Ya'ni biroz kompakt, kichikroq bo'lgan. Kompakt va bir nechta shaharlarni xuddi agglomeratsiya. Shuni agglomeratsiya, mana shunday bo'lgan. Mana shunday. Va birinchi bo'lib o'rganilgan hudud bu Mingolik shaharchasi. Aynan. Bugungi Mirobod tumanidagi Mingolik shaharchasi o'rganilgan va bu shaharcha o'rganilganda uning yoshi 2000 yillik, 2000 yil ekanligi tasdiqlangan undagi arxeologik topilmalar asosida. Undan ko'p o'tmasdan oradan 20 yillar o'tib, ko'pchiligimiz bilamiz, mana Sergeliga ketishda o'ng qo'lda
choshtepa bor. Choshtepa. Choshtepa deymiz, choshtepa deymiz. Mana shu choshtepa tepaligi bor. Va u o'rganilganda u boyagi ming o'lik shaharchasidan 200 yil qadimgiroq ekanligi tasdiqlangan, bu butun faktlar bilan tasdiqlangandan keyin endi nima qilaylik? Tasdiqlandi. Demak, Toshkent 2000 emas, 2200 yil. Demak, 2009 yil Toshkentda 2200 yilligi nishonlandi. Hozir yangi massiv tushgan, adashmasam, uylar bor yonida. Mana o'sha tarafda. Juda ham chiroyli, o'sha o'rab qo'yilgan. Lekin ixtiyoriga bir narsani aytish kerak. Biz mana shunday qadimiy osori atiqalarimizga biroz befarqmiz. Buni tan olishimiz kerak. O'sha Shoshtepani hozir men Mingolik shaharchasi konservatsiya qilingan. Lekin Shoshtepa Nurbek soz qarab ko'ring, hozirgi Shoshtepa holati qanday? U konservatsiya qilinmagan edi, yemirilish holatida. Xuddi shunday Oqtepalar. Mana Toshkentning Oqtepalari biz bilamiz, Yunusobod Oqtepa, Chilonzor Oqtepa, Ko'kcha Oqtepa. Mana Chilonzor Oqtepa, hurmatli muxlislar, Nurafshon ko'chasiga tushib, Chilonzor Oqtepa oldingi nima deydi, aylanma yo'l deydimi, quruq. Mana shu chorrahadan Ko'kcha tomonga qarab yurganingizda, Nurafshon ko'chasi bo'ylab chap qo'lda Chilonzor Oqtepa, ya'ni Oqtepa keladi, tepalik. Mana shu aslida tarixiy joy. To'g'ri, bugun u varrak uchiradigan joyga aylanib qoldi, lekin aslida bu juda ham tarixiy joy. Aynan, bu yerda arxeologik qazilma ishlari olib borilyapti, borilishi kerak albatta. Borilishi kerak albatta. Haqiqatan biz befarqmiz. O'zi asl eng qadimgi tariximiz mana shu. Albatta. Chet elliklar ham shunga qiziqib keladi. Ularga shu kerak. Mana shu kerak. Zamonaviylikni ular o'zlarida ham topadi. Ular topadi, ular city ko'rishga kelmaydi. Ular aynan mana shu tarixni shunga qiziqadi ular. Chunki o'zlarida u yo'q ko'pchiligida. U ko'pchiligi yo'q va bu kerak bo'lsa eng qadimgi. Eng qadimgi. Tamaddun. Axir 2200 yil bizni aytishimizga oson. Amerikani paydo bo'lganiga 300 yil bo'ldimi, Muxtor? 300 yil bo'ldi, haqiqat. Amerika davlatini paydo bo'lganiga. To'g'ri, qit'a bor edi, u yerda sivilizatsiya bor edi, lekin bugungi ko'rinishda 300 yil bo'ldi. Axir bu 2200 yil to'g'risida gapiryapmiz. Mana yaqinda Farg'onaga borib keldik, Hayrat Xo'ja. Qo'qondan 30 km masofada Sariq tepa, Sari tepa degan bir o'sha kompleks bor ekan, tarixiy. Ustiga chiqib ko'rdik. Haqiqatan butun nima haligi maydon ko'rinadi. U yerdan bemalol jangni ham kuzatish mumkin bo'lgan ekan va dushmanni kelayotgan o'sha yo'nalishlarini aniqlab Qo'qonga o'sha xabar berish. Gulxan yoki olov yordamida yoki bu o'sha tutun yordamida xabar berish punkti bo'lgan ekan. Buni ko'pchilik, hatto qo'qonliklarning ba'zi birovlari ham uyalib qoldi. Biz bilmas ekanmiz bunaqa joy borligini. Hamma viloyat uyalib qoldi. Samarqandliklar yodingizda bo'lsa, Afrosiyob bo'yicha qanchalik uyalib qolishdi. Yoki Kofirqala to'g'risida gapirganimizda jim o'tirishdi. Shuning uchun o'sha hurmatli mana toshkentliklar, aziz o'sha yurtdoshlar, demak mana shunday tariximiz bor. Albatta mana Hasti imomni kelib ko'rish kerak. Bu yer Hasti imom bo'yicha ham qaraga. Bu yer tarixiy joylarda, bu joylar. Nega Hasti imom deb so'rasangiz, bilinmasligi mumkin. Hattoki bir o'zimiz yaqin biladigan insonlarga olib borib oxiri ko'rsatdik Hazrat imomni maqbara. Vo endi orqa tarafda-ku. Ko'pchilik Hasti imom deganda oldindagi masjidni tushunadi faqat. Uzoq borsa madrasani tushunadi, ya'ni Usmon mushaf turgan madrasani tushunadi. Lekin mana bu aslida Qaffol Shoshiy maqbara mana shu yerda o'zi asli. Aslida shu kishiga qo'yilgan, shu kishiga yaratilgan kompleks bu. Qadim zamonlarda Toshkent Shoshtepa, Chachtepa va boshqa nomlar bilan kelgan. Toshkent deb 11-chi asrdan boshlab Toshkent nomi bilan atala boshlaydi. Qarang, 11-chi asr. Ya'ni tosh shahar ma'nosida keladi. Dastlabki Xitoy manbalarida Toshkent, qarang, Xitoy manbalarida keladi-da. Shi yoki Jashi, Yueni nomlari bilan ham Xitoy manbalarida Toshkentning nomi uchraydi. U mahalliy, ya'ni o'zimizda Choch, Shosh, Jach nomlari bilan shu mana shu nomlarda ko'rinishlarda hujjatlarda kelgan. 3-chi asr, ya'ni milodiy 3-chi asrning 2-chi yarmida Shosh hukmdorlari, qarang, bu yerda mustaqil hukmdorliklar, mustaqil davlatlar bo'lgan. Shosh hukmdorlari o'zlarining pul birliklari, ya'ni tangalarini zarb ettirgan ekanlar. Bu salkam 1700 yil oldin Toshkent hukmdorlari o'zlarini valyutasi, o'zlarini tangalari bo'lgan. Va ana shu tangalarni nimasida, yuzida Shosh hukmdorlari o'zlarining o'sha nimalarini zikr etganlar. Ya'ni Choch geografik nom sifatida birinchi bor, qarang, Sosoniylar shohi Shopur birinchining
Erondagi zardushlar kabasi degan ataladigan bir joyi bor, o'sha zardushlarning muqaddas joyi. Ana shu yerda toshlarga o'yib shoshning nomi. Bu taxminan qaysi vaqtlar? Sosoniylar davri bo'lsa? Ha, sosoniylar o'sha 3-4 asrlarda, 5 asrgacha bo'lgan. Ana shu zardushlilar kabasida shoshning nomi, geografik nomi kelgan. Qarang. Shosh 558-603 yillar mobaynida, ya'ni yarim asr davrida turk xoqonligining bir qismiga aylanadi. Ya'ni turk xoqonligi nihoyatda katta imperiya, saltanat shoshni o'sha paytda turk xoqonligining bir hududi hisoblangan. Ya'ni g'arbiy turk xoqonligi poytaxti ham bo'lgan. Keyinchalik poytaxt ham bo'ladi, to'ppa-to'g'ri. O'zaro ichki va tashqi o'sha boyagi kurashlar, dushman bilan kurashlar natijasida bilasiz, turk xoqonligi ikkiga bo'linib ketdi. Ya'ni g'arbiy va sharqiy xoqonliklarga bo'linib ketadi. Ana shu bo'linib ketgan g'arbiy turk xoqonligi o'z poytaxtini Toshkent, hozirgi Toshkent nimasiga olib kelgan hududlariga. Qarang. Demak, bu shahar bek qadimda ham poytaxt bo'lgan. Ya'ni faqat Samarqand, Buxoro poytaxt bo'lmagan. Ya'ni demek, sovetlar o'rgatgandek Chor Rossiyasi kelgandek odam bo'ldi degan gap emas. Shunday, bu o'sha Rossiya kelib bu yerni gullatib, obod qildi va poytaxt qildi degan gaplar noto'g'ri. Bu shahar qadimda 2000 yil. O'sha vaqtdagi eng katta imperiya, g'arbiy turk xoqonligi. U bahaybat saltanat bo'lgan-ku, o'shani poytaxti bo'lgan. Poytaxti. Endi bu shundan ham bilsa bo'ladi, bu shaharning tarixi nechog'lik ulug'ligini. Shosh o'sha paytda hozirgi boya aytdingiz-ku, Mingbuloq hududiga ko'chirib kelgan. Bu yerda turk xoqonligi qarang, Tan imperiyasi, ya'ni Xitoy imperiyasi va Vizantiya imperatorlarining elchilarini qabul qilgan ekanlar aynan Toshkentda. 1,5 ming yil oldin, 1700 yillar oldin butun bir saltanatlarni vakillari Toshkentga kelgan, bekorga emas. Demak, bekorga emas. Bu yer kuchli davlatni, saltanatni poytaxti bo'lgan. 626 yilda Shoshga turk xoqoni bilan uchrashish uchun, qarang, Hind voizi va ruhoniysi Prabhab Karamitra degan hindlarning katta bir mullasi, rohibi keladi. Demak, hali islomdan oldin bo'layotgan vaqtlar, albatta o'sha cherkovlar ham bo'lgan, budda monastirlari ham bo'lgan, hindlarning ruhoniysi kelgan. 628 yilda esa Xitoyning budda rohibi mashhur Suan Zan ham Shoshga keladi. U Hindiston yo'lida kirib o'tgan. Qarang, kirib o'tgan. Demak, bu yer ma'naviy qandaydir nima markaz ham bo'lgan. O'zi Chor Rossiyasi ham bekorga Toshkentdan boshlamagan deb bosib olishni. Bilgan shu joyni olsa, chorrahani oladi. O'zi haqiqatan Toshkent mana chorrahada hamma tomonga ochiladi yo'l. Xohlasangiz Farg'onaga ketasiz, xohlasangiz. Mana bir narsaga e'tibor berish kerak, hurmatli muxlislar, mana Toshkentni chorraha deyapmiz. Savol bo'lishi mumkin, qanday qilib chorraha bo'ladi axir, uning g'arbida ham, sharqida ham bemalol yo'llar-ku. Yo'q, hurmatli muxlislar, bugun samolyotlar bor davrda bu muammo emas albatta. Masalan, siz Navoiy viloyatidan ham samolyot orqali Qozog'iston tarafga o'tib ketishingiz mumkin, Qoraqalpog'iston Respublikasidan ham. Qadimda bunday imkoniyatlar bo'lmagan, ya'ni buning uchun cho'l bo'lmasligi kerak bo'lgan. U yerda suv bo'lishi kerak, qo'noqlar bo'lishi kerak, qandaydir bir infrastruktura bo'lishi kerak, o'sha qadimiy shaharchilikka xos karvonsaroylar bo'lishi kerak, oziq-ovqat bozorlar bo'lishi kerak. Ya'ni avvallari hududlar qandaydir yo'l hosil qilish uchun u yerda maxsus emas, tabiiy qandaydir imkoniyatlar bo'lishi kerak. Shuning uchun bizga hozir ko'rinadi, qanday qilib Toshkent Markaziy Osiyoning juda bir markazda emas, qanday u chorraha bo'lishi mumkin? Yo'q. U o'zining karvon yo'llariga egaligi bilan, karvon yo'llariga qulayligi bilan chorraha bo'lgan. Siz cho'ldan, Qizilqumdan, Qoraqumdan u yoqqa, Qoraqumdan bu yoqqa o'tib ketish imkoniyati bo'lmagan qadimda. Bugun endi to'g'ri, sharoitlar biroz boshqacharoq. Shunday. Ya'ni Toshkentda, ya'ni Shoshda ya'ni poytaxt qilgan turk xoqonlari, boya aytib o'tdim, o'zlariga tanga, o'sha pul birligini zarb ettirganlar va tanganing old tomoniga janobi xoqon pullari deb yozilgan. Aynan Shoshda zarb etilgan pullar. Bu o'sha qaysi hududlarni o'z ichiga oladi? Ya'ni zamonaviy Toshkent hududida hozirgi mana shu hozirgi poytaxtimizda bir paytlar
to'rtta shahar va 20 ga yaqin qala va qishloqlarning tuguni agglomeratsiyasi bo'lgan. Ya'ni mana shu butun bir katta o'sha agglomeratsiyani tashkil qilgan. Ular o'sha Madinata Ash-Shosh nomi bilan qadimgi Toshkent nomi o'sha Madinata Ash-Shosh deb nomlangan bir katta bir agglomeratsiyani tashkil qilgan. Bularning vayronalarini boya aytib o'tdingiz, Ming O'rik shaharchasi, ya'ni Oqtepa qazilmalaridan o'sha aniqlash mumkin. 10-asrda Ibn Hokal degan kishi, ya'ni bu kishi tarixchi, ya'ni o'sha paytdagi alloma Toshkent haqida shunday deydi. Ya'ni Shosh, ya'ni poytaxt haqida quyidagi ma'lumotlarni xabar qiladi. Binokent, qarang, Binokent ham deb nomlangan. Binkent Shoshning poytaxti. Uning shahriston va qalalari bor. Ya'ni shahristondan tashqarida qalalar bor. Shunga qaramay, qala va shahriston bitta devor bilan o'ralgan, katta devor bilan. Shahriston yaqinida Rabot yotadi. Uning atrofida ham devor bor. Bundan tashqari, bu devor tashqarisida yana bir Rabot bor. Shuningdek, bog'lar, turar joylar mavjud. Bu Rabot ham devor bilan o'ralgan. Qalada ikkita darvoza bor. Ulardan biri Rabotga, ikkinchisi shahristonga qaratilgan. Shahristonda 3 ta darvoza bor. Ulardan ba'zilari Abbos darvozasi, boshqalari Junayd darvozasi deb ataladi. Birinchi Rabotda 10 ta darvoza bo'lgan. Qarang, endi mana shunday ma'lumotlar berilgan Toshkent haqida. Umuman endi Toshkent haqida ma'lumotlarni aytib o'tdik. Endi mana shunday joydan albatta ulug' allomalar chiqishi aniq edi. Abu Bakr Qaffol Shoshi hayoti va faoliyati haqida so'zlashdan oldin biz mana shularni keltirishga qaror qildik. Umuman Toshkentda nima faqat bu kishi emas, undan tashqari o'nlab, yuzlab olimlar bo'lgan. Mana shular haqida, ya'ni Shosh vohasida yuksak ilmiy muhit yaratgan olimlar haqida ham gapirmasak bo'lmaydi. Zero ana shu ilm muhiti Qaffol Shoshi qatorida nafaqat yurtimizda, balki islom olamida mashhur va buyuk iste'dod sohiblari yetishib chiqqanida mana shu kishining ham albatta xizmatlari bor va shubhasizdir. Kimlar chiqqan Toshkentdan, qanday ulug' allomalar chiqqan, birinchi shuni gaplashib olsak, 9-12 asrlarda bilasizlar islom renessansi davri, ya'ni islomda, ya'ni musulmon davlatlarining ko'tarilish davri bo'lgan. Hamma jabhada, arxitekturada ham, faqat diniy sohada emas, hamma sohada stimul berilgan albatta va bu islom dunyosi haqiqatan yuksak nimalarga chiqqan, marralarga. Shoshda, ya'ni Toshkentda o'sha 9-12 asrlar davomida adabiyot, tilshunoslik, mantiq, falsafa bilan bir qatorda albatta hadis va fiqh ilmlari ham rivojlangan va Toshkent mana shu ilmlarning markazi bo'lgan. Unda Imom Abdulloh ibn Abu Avona Shoshi, Imom Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Xomit Shoshi, Abu Said Iso ibn Solim Shoshi, Abu Muhammad Jafar ibn Shuayb Shoshi, Abu Ishoq Ibrohim ibn Huzaym Shoshi, Abu Ali Hasan ibn Sohib ibn Hamid Hofiz Shoshi, Abdullays Nasr ibn Hasan ibn Qosim Shoshi Tunkati, Abu Ishoq Ibrohim ibn Huzaym ibn Qumayr ibn Xoqon Shoshi kabi, qarang, nechta shoshilar kabi ko'plab toshkentlik muhaddislar islom olamining turli shaharlardagi madrasalarida hadis ilmidan saboq berishgan, kutubxonalarda diniy, islomiy va dunyoviy ilmlarning ayrim masalalari bo'yicha munozaralarda ham yetakchilik qilishgan va arab manbalarida mana shular qolgan, shu odamlar haqida. Toshkentdan chiqqan allomalar, Hayratxo'ja, butun islom dunyosiga tarqalgan va turli xil o'sha madrasalarda dunyoni, ya'ni islom dunyosiga qarovchi madrasalarda bu kishilar dars bergan va bahs olib borgan, kerak bo'lsa ilmiy bahslar olib borgan. Shulardan biri Imom Abdulloh ibn Abu Avona Shoshidan buyuk muhaddis Imom Muhammad ibn Ismoil Buxoriygacha, Jafar ibn Muhammad Faryobiy va boshqalar hadis ilmini
ko'rdingizmi, shoshliklardan o'rgangan. O'shalar ham shunday buyuk allomalar ham Jafar ibn Muhammad Faryobiy va boshqalar hadis ilmini to'g'ri Buxoriylardan olishgan, lekin boshqalari shoshiylardan o'rgangan. O'z navbatida Abu Avonaning jiyani Abu Ali Fazl ibn Abbas Shoshiy ilm talabida Marf va Iroqqacha boradi. Ali ibn Hajar Ahmad ibn Hanbaldan hadis saboqlarini oladilar. Abu Bakr Qaffal Shoshi esa dunyoga kelishidan 5 yil avval mana shu kishi vafot etgan ekan. Ya'ni Shoshda Abu Bakr Qaffal Shoshigacha ham dunyo miqyosidagi olimlar bo'lgan. Shoshlik fiqh olimlari bo'lgan. Ya'ni fiqh ilmi rivojlanish bosqichlarida arab bo'lmagan, ilgari faqat arablardan kelib chiqadi deb o'ylashganku, ammo Ma'orun Nahrda, ya'ni bizning yurtlarimizda yetishib chiqqan olimlar haqiqatan islom olamida yuksak darajalarga ko'tarildilar. Buni arablar ham, forslar ham barcha nimalar tan oladilar. Abu Bakr Qaffal Shoshiy qatorida Abu Bakr Muhammad ibn Ahmad Shoshiy, Abul Hasan Qosim ibn Imom Abu Bakr, Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Homid Shoshiy, Tohir ibn Abdulloh Iloqiy, Abu Abdulloh Muhammad ibn Davud Rizvon Iloqiy, Abu Rajo Mu'mil ibn Masrur ibn Abu Sahil Shoshiy kabilar ham ulug' allomalar jumlasidandir. Keyinchalik Saljuqiylarning buyuk vaziri Nizom Mulk, bu odam haqida keyin gaplashmasak bo'lmaydi. Bu odam nihoyatda katta nima bo'lgan, davlat arbobi bo'lgan Nizom Mulk. Siyosatnoma muallifi. Bu odam bilasizmi, eng katta islohotchilardan bittasi dunyo tarixidagi. Eng katta islohotchilardan. Mana xuddi hozirgi yirik islohotchilar bo'lganki, mana dunyo tarixida o'sha Pyotr I, haligi Yaponiya imperatori va mana bu Singapurning Li Kuan Yu kabi Nizom Mulk o'shanda ulardan ham balki kattaroq islohotchi bo'lgan. Nizom Mulk Bag'dodda Nizomiya madrasasini qurdirgan edi. Mana shu ilm dargohi o'sha paytda o'z zamonasining akademiyasi hisoblangan. O'qish istagida arab mamlakatlaridangina emas, balki bizning yurtlardan, qarang, bizning yurtlarda ilmga chanqoqlik shu darajada katta bo'lganki, Samarqand, Buxoro, Shosh va Turkiston o'lkasining boshqa shahar va qishloqlaridan yuzlab talabalar kelib, ana shu Bag'dodda o'qishga harakat qilganlar. Bag'dod akademiyasida. Jumladan Abu Bakr Muhammad ibn Ahmad Shoshiy, keyinchalik unga Mustazahiri unvonini ham berganlar. Mana shu kishi Bag'dodga kelib, Nizomiya madrasasida o'qiganlar. Mashhur faqih, ya'ni fiqh olimi Abu Isoq Sheroziy, Abu Nasr ibn Sabbohlardan fiqh ilmini o'rganganlar. Ulug' mana shunday ustozlardan fiqh ilmini o'rgangan. Bir necha yildan keyin ularning o'zlari ham mazkur madrasalarda mudarris sifatida ishlaganlar. Ya'ni ustoz bo'lib shu yerda qolganlar. Va Hujjatul Islom taxallusi bilan Abul Xomid G'azzoliy, ustoz Abu Isoq Sheroziylar qatorida, qarang, shunday allomalar bilan bitta qatorda ana shu akademiyada dars beradilar. O'z davrida shuhrat qozongan alloma Shoshiy Mustahiri Bag'dod fiqhlariga hatto rais bo'lgan. Bizdan chiqqan odam u yerda akademiyada rais bo'ldi. O'ylab ko'ring, barchasiga fiqh kengashiga bizdan chiqqan odam. Shoshdan kelgan toshkentlik odamlar u yoqqa borib Bag'dod akademiyasida rais bo'ldilar. Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Shoshiy, ya'ni hasti imom haqida bugun gaplashamiz. Bu kishi ham o'sha o'zlarining yurtdoshlari kabi fiqh ilmida juda katta shuhrat qozonadilar. Butun islom dunyosiga, hatto Yevropagacha bu odamning dongi ketadi. Ya'ni imom deya tilga tushadilar. Uni hatto G'azni sultonlari, G'aznaviylar bor edi-ku, ya'ni Sulton Mahmud G'aznaviyni nimalari. Uni G'azni sultonlari ham o'z shahriga taklif qilib, izzat ikrom bilan qarshilagan ekanlar. Shunchalik nima bo'lgan. G'aznada fiqh bo'yicha asarlar bitganlar bu kishi. So'ngra uni vazir azam
Hirotdagi Nizomiya madrasasiga mudarris qilib yuborganlar. Imom Abu Bakr Kaffol Shoshining hayoti va ijodi. Imom Abu Bakr Kaffol Shoshi hazratlari bu kishi Imom Buxoriy, Imom Termiziy, ya'ni o'sha mashhur imomlarimiz. Imom At-Termiziy, Imom Maturidiy, Burxoniddin Marg'inoniy kabi bemalol mana shular qatorida turadigan alloma. O'sha eng katta islom allomalarini ichida aynan Kaffol Shoshini ham aytib o'tishimiz kerak. Islom olamini ma'rifat-nahrlik buyuk allomalar orasida alohida o'rin egallaydilar. Zamondoshlari bu kishini Hazrat Imom deya ulug'laganlar. Bu zotning to'liq ismlari Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Ismoil Kaffol Shoshi bo'lgan. Arab manbalarida u kishiga alohida hurmat ko'rsatilgan va nomiga katta, ulug' so'zlarini, ya'ni ma'nosini ifodalovchi kabir so'zini qo'shib yozganlar. Yani kabir. Uni bizdan qo'shib yuborishmagan, u yerdan. Arablar o'sha shayxlari kabir deb nomlaganlar Kaffol Shoshini. Katta olim bo'lgani uchun. Albatta. Hatto ular yozolmagan nimalarni hozir aytib o'tamiz. Arab shayxlari, arab shoirlari yozolmagan maktublarni aynan Kaffol Shoshi. Hurmatli muxlislar, ko'rsatuv davomida juda qiziq faktlar bo'ladi. Bekorga sarlafaga rim qo'yilmagan mana shu joyi bor. Ko'rsatuv davomida tanishlarga aytib qo'yasiz. Juda ham qiziq holat. Bekorga rimni hayratlantirgan deb aytilmadi. Kaffol Shoshi hazratlari Hijriy 291-yil, ya'ni milodiy 903-yilda Shoshda, ya'ni Toshkentda tug'iladilar. Bolaligi va yoshligi aynan Toshkentda o'tgan. Muftiy Ziyoviddin ibn Eshon Boboxonning aytishlaricha, ta'kidlashlaricha, dastlabki ilmni zamonasining mashhur muhaddisi va fiqh olimi Haysam ibn Qulaybdan olganlar Shoshda. Keyinroq u ilm talabida Mavrinnahrdagi ma'rifat o'choqlari bo'lmiş Samarqand, Buxoro, Termiz kabi shaharlarga ham borib, bu yerdan ham ta'lim oladilar. Ko'rdingizmi? Inson ilm olish uchun izlaydi, boradi, ilmi toliblar bo'ladi. Mana ko'pincha ilmi toliblar keladi-ku, qoyil qolaman shunaqa odamlarga, hozir ham bor-da, bu o'chmas bir olov, mashala sifatida ajdodlarimizdan kelayotgan bir ma'naviy bir nima deb o'ylayman. O'zidan oldinroq yashab bebaho diniy ilmiy meros qoldirgan Imom Buxoriy, Imom At-Termiziy kabi ulamoyu kiromlar asarlarini qunt bilan o'rganadilar. Aynan o'sha Buxoriy, At-Termiziylarning kitoblarini qunt bilan o'rganadilar. Alloma mohir hunarmand bo'lib, qulfsozlikda ham shuhrat qozongan. Ya'ni hunarmandlar oilasida tug'ilgan edi-da Kaffol Shoshi. Ularga qarang, bu inson olim. Ilm bilan shug'ullanyapti. Lekin shu bilan paralel u inson hunari ham bor. Hunari ham bo'lgan. Endi bilmadim, endi ulamolar ko'pchiligi o'zi hunarmand bo'lgan. Shuni aytaman, ko'pini hunari bo'lgan. Ya'ni ular ilmdan tirikchilik qilishmaganmi deyman-da? Yo'q, ilmdan ham tirikchilik qilishni ham endi biz taqiqlay olmaymiz. Yo'q, taqiqlash emas. Men aytmoqchi bo'lganim, yo'q, bu umuman bunday emas masala. Men aytmoqchi bo'lganim, katta olim, shunda ham ilmda ishlari ko'p demoqchiman. Shunday. Lekin albatta nimadir, masalan, Naqshbandiy hazratlar. Naqqoshlar, ya'ni ularni, ya'ni har bir olimni qandaydir kasbi ham, qo'shimcha kasbi ham bo'lgan. Shunday. O'zi mana chet ellarga borsak hayron qolamizki, masjidlarga bemalol imomlik qilishga o'tadilar-ku ko'p. Masalan, vrachlar bo'lishi mumkin yoki o'qituvchi, farqi yo'qda, ya shofyor. Endi bu bilan biz bari ular allomalarni u ilm bilan kun qiladigan odamlarni ayblab bo'lmaydi. Chunki ulug' ilmlarni qiladigan odamlar balki hunarga vaqt topolmasliklari mumkin. Ammo hunarmand bo'lganlari, qarang, ularni yanada baraka ham bo'ladi deb bo'ladi. Ha, ko'rdingizmi, bu odamlar hammasiga ulgurganda bahona qilmaydi-da. Men faqat ilm aytadiku, professor fan bilan. Fan bilan mashg'ul. Yo'q, bular bekorga emas. Ha, bular ko'rdingizmi? Bular unisiga ham ulgurgan. Unisiga ham ulgurgan. Mana shuning uchun bular titanda bu shaxslar. Shuning uchun tarix zarvaraqlarida bekorga qolmagan. Bekorga qolmaganda bularni hech narsa bilan ayblay, haligi kamchiligini topa olmaysan. Hunarmand, olim. Olim. Yana ilm qulfini ham buzib kirar olganda bular. Shuning uchun ham o'zi sarlafaga olib chiqsak bo'lar ekan Nurbek, ya'ni ilm qulfini. Ilm bu faqat bu qulfni ocha olmaydi, bu odamdan ilm qulfini ham ochgan. Ilm qulfini ochgan Kaffol Shoshi Nurbek qanday ajoyib sarlafa.
Alloma mohir hunarmand ham bo'lib, qulfsozlikda ham shuhrat qozonganlar. Shu bois qaffol, ya'ni qulfchi, qulfsoz, qulfsoz degan nom bilan ham tanilganlar. Abu Sa'd Abdul Karim ibn Muhammad Samoniy Al Ansob nasabnoma asarida shunday yozadi. Qaffol, ya'ni qulfsozlik kasbiga nisbat berilgan. Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Ismoil Qaffol Shoshi Shosh ahlidan bo'lib, qulfsozlikda shuhrat qozongan. U kishi zamonasining imomi, peshvosi bo'lib, fiqh, hadis, usul, tilshunoslik ilmlari bo'yicha tengi yo'q olim edilar, qarang, o'sha davrda. Qaffol Shoshining nomi Mag'rib va Mashriqqacha yoyilgan edi. Ya'ni butun g'arb va sharqqacha ketgan edi. Shayx Muhiddin Navaviy shunday ta'kidlaydi. Agar Qaffol Shoshi esga olinsa, demak gap buyuk imom Abu Bakr Qaffol Shoshi haqida ketayotgan bo'ladi dedilar. Agar Qaffol Marvazi yodga olinsa, keyinroq yashab o'tgan kichik Qaffol haqida so'z borayotgan bo'ladi. Ya'ni Qaffollar, Qaffol nimasidagi kishilar, allomalar ham bir nechta bo'lganda, Qaffol Shoshi bilan chalkashtirmaslik kerak, deyaptilar Shayx Muqiddin Navaviy hazratlari. Katta Qaffol nomi bilan tafsir, hadis, usul, kalom ilmlarida takror-takror zikr etiladilar. Ammo Marvazi kichik Qaffol ismi esa fiqhga taalluqli asarlardagina uchraydi deb yozadilar. Milodiy 10-asrda yashagan Qaffol Shoshi hazratlari ulug' qomusiy allomalardan biri bo'lgan. Islom olamidagi obro'-e'tibori, ilmiy salohiyatlari haqida mashhur arab tarixchilari asarlarida ko'p yaxshi gaplar bilan eslanadilar Qaffol Shoshi hazratlari. Jumladan Ibn Halikon 13-asrda yashagan Vafoyatul Ayon, ya'ni ulug' kishilar vafoti sanalari kitobida Abu Bakr Qaffol Shoshi haqida shunday dedilar. Zamonasining ulug' imomi peshvosi bo'lgan u kishi. U kishi fiqh, hadis, usul, tilshunoslik fanlari va she'riyat san'ati bo'yicha Ma'run-Nahrda olimlar orasida tengsiz odam edilar. Ko'rdingizmi? Bir necha ensiklopediyasi olimda, bir nechta fanlarda, hatto she'riyatda ham Ma'run-Nahrda u kishiga hech kim teng kela olmasdi deb. O'z davrida. U kishi Xuroson, Iroq, Hijoz, Shom, Sugur, ya'ni shimoliy Suriyagacha safar qilganlar va uning dong'i bu o'lkalarda keyinchalik keng tarqalgan deb yozadilar mana shu asarda. Shuningdek, misrlik tarixchi Tojuddin Subki 14-asrda yashagan tarixchi Taboqatu Shofiya al-Kubro, ya'ni Shofiyaning ulug' darajalari asarida Abu Bakr Qaffol Shoshi haqida u kishi tafsir, hadis, kalom, usul, lug'at va shariat ilmlarida hamda zuhd va taqvoda ochiq qo'llikda, qarang, ochiq qo'llikda zamonasining peshqadam insonlaridan bo'lgan. Qaffol Shoshilar nafsga ham berilmagan insonda butun boyligini nimaga berarkanlar xalqqa. Bunaqa odamlar deyarli hozir juda barmoq bilan sanarli bo'lsa kerak. U ko'p ilmlar muhofazasida jonkuyar bo'lganlar. O'zi keltirgan narsalarni tahqiq etib, ularni go'zal tasarruf qiluvchi zamonaning eng ulug' shaxslaridan biri edi deb ta'riflaydi misrlik tarixchi. Abu Said Abdul Karim ibn Muhammad Samoniy esa Al Ansob, ya'ni nasabnoma kitobida Sayxun daryosi ortidagi turklar bilan chegaradosh shahar Shosh deb ataladi, Toshkentni aytayapti. Bu yerdan ko'plab imomlar yetishib chiqqan. Shoshlik olimlar to'g'risida juda ko'p ma'lumotlar keltirib, jumladan Qaffol Shoshi haqida shunday deydilar. Imom Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Ismoil Qaffol Shoshi bo'lib, tafsir, hadis, fiqh, tilshunoslik ilmlari bo'yicha zamonasida unga teng keladigan olim yo'q edi. Naql. Bu Abu Bakr qulfsoz faqih, fiqh bilan qiyin qulflarni, masalalarni ochuvchi olim ham edilar, ko'rdingizmi? Bu yerda faqat qulf haqida gap emas, bu fiqh ilmini ham qulfini ocha olgan odamlardan biri edilar deb yozadilar. Usul fiqh ilmida diyorimizda milodiy 10-asrda shakllana boshlaganligi albatta ma'lum. Ahdi sunna val jamoaning peshvolaridan bo'lmuş Qaffol Shoshi ilk bor bu ilmga doir asarlarni yozgan ilk allomalardan bittasi edi. Bu mazhabni fiqhi masalalarning dastlab Imom Shofiy ishlab chiqib asar yozgan bo'lsa-da, uni Qaffol Shoshi taraqqi ettirganlar. Ko'rdingizmi?
ular yozgan birinchi nimani asosni yozgan bo'lsalar, aynan Qaffol Shoshiy uni yoyganlar. Imom Shofiy ishlab chiqib asar yozgan bo'lsa, Qaffol Shoshiy uni taraqqi qildirgan deyilyapti. Uning huquqshunoslikka doir Kitob fi usul fiqh asari o'z davrida islom dunyosida juda keng qo'llanilgan. Madrasalarda aynan Qaffol Shoshiyning asarlari o'qitilgan. Morinnahrda Shofiy va Hanafiy olimlari o'rtasida do'stona munosabatlar qaror topganining asosiy omillaridan biri shundaki, Shofiy mazhabi asoschisi Imom Muhammad ibn Adris Shofiy bir necha yil Bag'dodda yashaganlar, Imom Abu Hanafaning eng yaqin shogirdlari bo'lgan Muhammad ibn Hasan Hanafiylik ta'limotini o'rgangan va o'zlashtirgan odamlardan biri edi. Imom Shofiyning katta ehtirom, u kishiga katta ehtirom bildirilib, undan bir tuyaga yuk bo'ladigan narsalarni yozib olganman deb qayd etadilar. Qarang, bu odamlarda bir tuyaga yuk bo'ladigan kitob yozilgan deyapti. Bir tuyaga. Ha, bizlar 3 ta 4 ta kitob zo'rg'a chiqarib xursamiz. Bu odamlar bitta tuyaga yuk bo'ladigan kitob yozgan ekan. Qoyil qolavering, ha? U bir tuya qancha kitobni ko'tarishi mumkin? Va yana u bir odamdan. Bir odam yozgan. Bu umring yetmaydi-ku bitta ikkita kitob yozishga. Bu odamlar qanday ulgurgan? Hayratlanarli-da, hayrat qo'ydim. Qaffol Shoshiyning diplomatik faoliyati o'sha uni hatto g'arbga ham tanitgan edi. Sharqshunos olimimiz marhum Bahriddin Mannonovning yozishlaricha, Hijriy 4-asrga kelib, ya'ni milodiy 10-asrga kelib, Rum imperiyasi ikkiga bo'linib ketgan. Bilasiz, Sharqiy va G'arbiy Rim bo'linib ketdi ikkiga. Bu hududning sharqiy qismida qaror topgan mustaqil Vizantiya imperiyasi ta'sir doirasida nafaqat Balqon yarim oroli, balki Sharqiy Yevropa, Qora dengiz qirg'oqlari, Kavkazning g'arbiy qismi, Kichik Osiyoning sharqigacha bo'lgan joylarda Vizantiya mustahkamlanib olgan edi. Mana shu davrda G'ayrat Xo'ja Vizantiya qarshi hujumga o'tgan ekanda, Bag'dod xalifaligiga qarshi. Men shunga hayratlandim. Musulmonlar ularni 6-asr oxirlari, 7-asr boshlaridan ularni ancha qisib siqib borgandi, to'g'rimi? Nima uchun bular birdaniga yana qarshi hujumga o'tyapti? Bu yerda gap nimada ketyapti deb savol axtardim. Buni qarangki, Vizantiya 867-yilda Vizantiyada yangi sulola tepaga keladi, hokimiyatga keladi. Bu Vasiliy 1. Vasiliy 1 makedoniyaliklar sulolasi, makedoniyalik degan sulolaning vakili edi. O'zi otboqar bo'lib oldingi nimaga ishga kirgan bo'ladi-da. Bu odamning tarixi juda ham qiziq. Otboqar sifatida ishga kirib olib, imperatorning rosa nimasiga kiradi-da. Ishonchiga. Ishonchiga kirib, uni vaziriga aylanadi. Oxiri qarasa, butun hokimiyatni shunga berib qo'ygan bo'ladi. Endi kech bo'ladi unga qarshi kurashishga. Demak, u o'zi istamagan. Istamagan buni kelishini, bu oddiy otboqardan imperatorlik darajasiga erishadi o'sha Vasiliy 1. Va ana shu Vasiliy 1 ko'pchilik aytishlaricha u grek, makedon emas. Aslida u yo slavyan yoki arman ham bo'lishi mumkin deyishadi. Makedon sulolasi davrida Vizantiyada qarang, u islom musulmonlardan ko'rdi-da, musulmonlarni qudratli davlatlar tuzganligini ko'rib, u ham uyg'onish asriga turtki berdi Vizantiyada. Ilm fanga urg'u berdi ko'proq. Nimaga musulmonlar bizdan kuchli, nega biz ulardan yengilyapmiz degan masalani qo'ydi oldinga. Va ana shu sulola fan taraqqiyotga e'tiborni qaratdi va Vizantiya bir paytlar Rim kabi o'z qudratini sekin-sekin tiklay boshladi. Ular sharqdan kelayotgan arab turk fathlarini, ya'ni arab turklarining bosimidan qutulish uchun o'zlarining harbiy qudratlarini oshirib bora boshladilar. Bundan tashqari Abbosiylar sulolasining saltanati ham afsuski zaiflashib parchalanib ketdi. Agar Vizantiya kuchaymasdi, Abbosiylar parchalanib ketmaganda. Vasiliy musulmonlarga qarshi kurashda kuchli ittifoqchilarni izlaydi. Endi musulmonlar kuchli-ku, unga qarshi agar ular turib bermasa, musulmonlar Konstantinopoldan ham o'tib ketardi. Ammo Konstantinopolda musulmonlar to'xtadi. Konstantinopolni ola olmaydilar, uni keyinchalik turklar uddasidan chiqdi, Fotih. Buni qarangki, Vasiliy muqaddas Rim imperatori Ludovik 2 ga murojaat qiladi.
endi muqaddas Rim imperiyasi deganimda men uni ataylab muqaddas demayman. Ya'ni nom shunday. Ko'pchilik mana shunday bizni ayblaydi. Yo'q, u nom shunday. Mana masalan Buyuk Britaniya deganda muqaddas Rim imperiyasi degan davlat bo'lgan Yevropada. Nomini shunday qo'yib olishdi. Nomi shunday, ha. Ana shuni imperator Ludovik 2 bilan sulh, ya'ni ittifoq tuzib, musulmonlarga qarshi kurash boshlaydilar. O'sha Makedoniya urug'i sulolasi Vizantiyada. Va ular bir muddat Adriatika dengizidan va Italiyadan, qarang, Italiyagacha kirib borgan musulmonlar. Italiya hozirgi Apennin yarim oroli, Sitsiliyada musulmonlar bo'lgan. Bekorga qoni qaynoqmas ekan deb o'ylab qolaman ba'zan. Qo'shilgan qon qo'shilgan. Ha, o'sha Korsika, o'zi Napoleon ham bekorga aytmagan, meni qonimda balki musulmonlarning ham qoni bo'lishi mumkin. Qadimda Korsikada. Chunki hammasi musulmonlar qo'lida bo'lgan. Yana bu 5-10 yil davomida emas, asrlar davomida bu joylar musulmonlar qo'lida bo'lgan. Ammo mana shu Vasiliy kelgandan keyin buni qarang, ular sekin-sekin musulmonlarni qisib chiqara boshladilar bu hududlardan. Muqaddas Rim bilan birlashib ko'rdingiz, ular tushundi birlashish kerakligini va Adriatika dengizidan o'sha musulmonlarning flotini qisqib chiqaradilar. Keyinchalik 995-yilda Vizantiya imperatori Vasiliy 2 arablarga qarshi kontrataka, hujumga o'tadi va hatto Suriyagacha bo'lgan juda ko'p hududlarni Vizantiya qaytarib oladi. Musulmonlardan tortib oladilar. To'g'ri, ular Quddus va Falastinni qaytarib olishni maqsad qilgan edilar. O'sha paytdayoq Vizantiya Quddus va nimani qaytarib olmoqchi bo'lgan ekan. Vasiliy davri. Mana bu joylar haqida gap ketyapti. Mana shu joylar haqida. O'sha yani demak, Suriyagacha, Suriyagacha shu yergacha keladi, lekin to'g'ri ular nimani ola olmaydilar? Bag'dodga xavf soladilar, tasavvur qiling, Vizantiya imperiyasi. Men hayron qoldimda, bu qanday qilib o'sha diplomatiya ikkalasi bir-biri bilan tutashyapti? Qanday qilib qarshi zarbaga o'tdi ekan Vizantiya desam, gap bu yoqda ekan. Vizantiya ancha kirib qo'ygan. Ancha o'sha o'zini tiklab, u ham islohotlar o'tkazib, Rim bilan o'sha aloqalarini kuchaytirib va natijada ular hatto Bag'dodgacha ham xavf sola boshlaganlar ekan. Shunday bo'lsa-da Bag'dod xalifaligi va umuman musulmonlar bilan Vizantiya to mashhur Malazgir jangigacha olishgan. Ya'ni 1071-yilgacha o'sha Saljuq turklari bularni yanchib tashlamaguncha ular jiddiy kurash olib borgan musulmonlar bilan Vizantiya imperiyasi. Endi Malazgir jangi bu endi alohida mavzu, bu buyuk jang. Men Turkiyaga borganimda turklar faqat shu jangni so'raydi. sen o'qituvchi ekansan, Malazgir jangi qachon bo'lgan? Ha, bilaman shu yili desam, yo'q deydi, qanday bo'lgan? Shuni aytib berardimda turklar ham hayron qolardi. Endi bu Malazgir jangi kichik Osiyoga yo'lni ochgan Xitoyga. Albatta, bu Vizantiyani kuchini sindirgan jang. Malazgir jangi turklarning Kichik Osiyodagi hozirgi Turkiya hududlariga kirib borishi albatta. Bu o'sha jang juda katta nima edida? Muhim rol o'ynagan. Muhim rol o'ynagan. Bu kurashlarda Vizantiya garchan ko'plab hududlarni boy bergan bo'lsalar, biroq ular baribir xalifalikni g'alabali yurishlarini to'xtata olmadi. Ya'ni xalifalikni g'alabali yurishini to'xtatdi-da, bunda o'ylab qaraganda. Chunki ular ilm-fanga e'tibor berishni boshladilar. Shunda. Qarang, bu ali ilm-fan 600 yilga kechikmasdi-da, mana bu Konstantinopol fathi. O'zi Konstantinopolga musulmonlar qachon borgan edi o'zi ixtiyoriga qarang? 7-asrda. 7-asrda borgan ular. Lekin orada mana 3 asrda ular yana 2 asrdan keyin yana kuch to'plab, yana mana qarang. Yana qaytargan ekanlar. Joylarni qaytarib olgan. Qaytarib olgan ekanlar. Umuman olganda Yevropani birlashishi va Lotin cherkovining kuchli franklar qirolligiga quchog'iga otishi ham bejiz emas, ko'rdingizmi? Nima uchun Rim o'sha franklar saltanatini tuzishda va Vizantiyani kuchayishida Rim manfaatdor bo'lgan. Bekorga o'sha katolik Rim bularni kuchayishiga manfaatdor bo'lganligini ko'rish mumkin. Rimga kuchli Yevropa kerak edi va u musulmonlarning yurishlarini to'xtatish uchun Vizantiyani ham markaziy g'arbiy Yevropani ham birlashishini va kuchayishini istagan. Ko'pchilik olimlarning fikriga ko'ra Buyuk Karl aslida arab fathlarining mevasi bo'lgan deyishadi. O'sha Buyuk Karl Yevropani birlashtirgan birinchi imperator bor-ku, o'sha Xolod. Fransuz. Franklar imperiyasi. Franklar. Agar arablar bo'lmaganda bu bo'lmasdi deydi Yevropada. Ya'ni ularda ehtiyoj bo'lmasdi. Ehtiyoj bo'lmasdi. Mana shuncha qarang, ana shu musulmonlarni to'xtatish uchun Yevropa o'sha yerda
Rim katolik cherkovi aynan shunga ehtiyoji bo'lgan deydi Buyuk Karlga. Ya'ni franklar saltanati agar islom bo'lmaganda hech qachon barpo bo'lmasdi deyshadi olimlar. Shunday bo'lsa-da hatto salp yurishlarida ham baribir Yevropa nasoralar orasida bar ixtiloflar bo'lgan. Buni ham aytib o'tish kerak. Endi xo's bu hikoyamizga nima taalluqli joyi bor deb aytishlaring mumkin. Bu aynan Qaffol Shoshining o'sha Vizantiya qo'shinlari bilan, ya'ni Vizantiya imperatori bilan bo'lgan bahs munozaralari bo'lganda. Ya'ni bizni Toshkentlik bizning o'sha Toshkentlik Hazrat Imom Vizantiya imperatori bilan xatlashadi va xatiga javob beradi. Ajoyib. Mana shu joydan endi aniqroq. Nurbek endi belgilaysiz. Endi belgilaysiz. Vizantiya qo'shinlari o'sha paytda bir nechta g'alabalarga erishayotgan edilar. Bag'dod xalifaligini ustidan. Vizantiya imperiyasining Bag'dod xalifaligiga va umuman islom olamiga qarshi xurujlari har tomonlama avj olib ketayotgan edi. Qaffol Shoshiy hazratlari islom dunyosining turli o'lkalariga ilm va ma'rifat izlab safar qiladilar o'sha paytda. Aynan o'sha xalifalik va Vizantiya ya'ni Sharqiy Rim o'rtasida kurash bo'layotgan paytda hazrati Qaffol Shoshiy aynan yaqin sharqqa borib ilm izlaydilar, safar qiladilar, haj ibodatini amal etish uchun Makka Madinaga boradilar. Makkadan qaytayotganlarida Bag'dodga kiradilar va bir muncha vaqt mana shu Bag'dodda turib bilimlarini oshirishga harakat qiladilar va talabalarga ham dars beradilar. Bir gal u Bag'dodda ya'ni Bag'dodda to'xtagan paytida noxush bir voqea ustidan chiqib qoladilar. Qaffol Shoshiy hazratlar Bag'dodga keladi, noxush voqea ustidan chiqib qoladilar. Xo'sh, bu nima qanaqangi noxush voqea edi? Vizantiya imperatorining qo'mondonlaridan biri Taqfur ismli bir qo'mondoni Vizantiyani, ya'ni Sharqiy Rimni Abbosiylar xalifaligiga tegishli Shomning shimoliy qismi va Antioxiyani bosib olgan ekanlar. O'sha Suriyaning shimolidagi va xalifalik poytaxti Bag'dodga ham xavf solayotgan ekanlar. Xaritadan ko'rishingiz mumkin, hurmatli muxlislar, tasavvur hozir qilish uchun. Demak, mana bu yerda Bag'dod. Bag'dod. Mana Suriya, mana shu yerlarga keldi-da endi. Shu yoqqacha yaqinlashdi. Yaqinlashib keldi va Bag'dodga xavf solayotgan ekanlar. U Bag'dod xalifasiga she'riy maktub yo'llab, tahdidli maktub yo'llagan ekan. Boyagi Rimni sarkardasi, ya'ni Vizantiya. Takfur. Takfur. Maktubda shunday satrlar bor ekan, qarang. Damashq tur ota bobomiz yurti, uning zaminiga men sohib o'zim. Damashq meni ota bobolarim yurti deyapti va unga sohib menman. Misrni fath etkum shamshirim bilan cheksiz sahrolarda kular yulduzim. Buni qarang. Undan so'ng Makkaga qarab yo'l olsam, tundak bosib borar botir qo'shunim. Quddusga yo'l olib tolmasman yo'lda, u yerga tiklagum muqaddas ustun, deyapti Takfur. Rosa berilib ketgan ekan. Qarang. O'ziga qattiq ishonib yubordi. U hatto Makkaga borib, o'zimni ana o'limni xochimni tirayman, deyapti, tiklayman. O'sha vaqtda Bag'dodda ko'zga ko'ringan olim va shoirlar juda ko'p edi, g'ayrat qo'ja. Endi tabiiy, arablarda bu juda ham. Ha, endi Bag'dod markaz-ku, poytaxt-ku. Hamma poytaxtga keladi-ku, olim va ulamolar. Hammasi shu yerda, lekin hech kim Taqfurni bu tahdidli xatiga bir javob yozishga botina olmayotgandilar. Kim nimaga ular qo'rqqan tushunmayman, yoki ilmiy yetmagan unga javob berishga. Endi Ixtiyor aka, mana bugun biz biroz boshqacha qaraymiz-ku she'rlarga. U vaqtda ali fasohat deydi-ku, mana juda ham chuqur bo'lgan, ya'ni juda ham nozik va bilmadim qanday shunday bir qirralariga qaralganki, hattoki so'zlarni ishlatishdi. Bir misolni keltirib o'tsak, ulardan biroz keyinroq bo'lgan albatta. Bu o'sha Husayn Bayqaro musobaqa o'tkazadi she'r bo'yicha. Ya'ni she'rda she'rni go'zalligi bo'yicha, yaxshilik haqida. Va o'sha yerda ikkita shoir bellashadi, bu biri Navoiy, biri yana boshqa shoir. Shunda Navoiy g'olib chiqadilar. Qanday desa, chunki u yerda yaxshilik haqida aytmani. Ikki bir shoir aytadiki, endi ma'nosi shunday, mazmuni shu. Biz kameralar umuman bizda ishlamayaptimi, Shokirjon? Yo'q, Shokirjon yo'qmilar? Nima bo'ldi bunga? Yo, ishlayaptimi, ishlamayaptimi? Yo, o'zim umuman, menimcha Nurbek yonlarda bo'lsangiz,
Yo'q, yonlarda bo'lsa Shokirjon biroz toliqqanlar. Mazmuni shunday bo'ladiki, hali yaxshilik, yaxshilik yomonlikdan yaxshidir, yaxshilik ma'nosi ketyapti. Ikkinchi yerda esa yomonlik so'zi ishlatilmaydi. Qarang, g'olib shu odam bo'ladiki, she'rida yomonlik so'zini ishlatmagan bo'ladi, qarang. Aslida ikkinchi she'rda ham yomonlik so'zi yaxshi ma'nodagi, ya'ni yaxshilikni ko'rsatish uchun ishlatilgan. Aynan, unga demak, to'nki chiroyli javob yozilish kerak. Mana endi siz aytayotgan vaziyatda, ha, vaqti juda olim ulamolar, fozil fuzalolar, shoirlar juda ham ko'p bo'lgan. Ular zo'r yozgan. Lekin bunga shunday she'r yozish kerak bo'lganki, ixtiyor ekan. So'zlarni durdek shunday qo'yish kerak. Qo'yish kerakki, nariga odam mot bo'lish kerak. Shunday, shunday. Buni qarangki, xalifaga yetkazadilar, bu xatga hech kim javob yoza olmayapti. Shunda bir Turkistondan bir alloma kelgan. Ya'ni juda bir ilmli inson bor deb Qaffal Shoshiyni olib keladilar xalifani oldiga. Va Qaffal Shoshiyga xalifa mana shu topshiriqni topshiradilar. Boyagi taqfurga javob xatini yozish kerakligini. Hazrati Imom dushman xatiga javoban shunday otashi misralarni bitadi. Qarang nima deyilyapti G'ayrat Xo'ja boyagi javob xatida. Qudratla quvdik biz sizni Rum sari. Rimgacha quvdik sizni. Tuyaqush misoli qochdingiz nari. Qochdingiz qontalash kirpi singari. Bizlar Muhammad sallallohu alayhi va sallam ishlari bo ishar ilgari. Payg'ambar hurmati qirmadik sizni. Bizlarda bor edi shiddat va qudrat. Shom yerin fath etdik bo'lib zarurat. Misr qayravonni, Andalusni ham boshingiz majaqlab zo'r keldik har vaqt. Bayt Lahm xaroba shaharlar qator Iskandariyada bo'ldi zafar yor bizga deyapti. Quddus, ya'ni Yerusalimda g'alabamiz bor. Sizlarni yengib oldik biz mardonavor. Bemaza sheringiz bo'lmag'ay manzur, bizning ashorimiz durdona maqbul. Bilguvchi odamga bag'ishlar huzur deb yozadilar boyagi javob xatlarida Shashshola Qofi Qaffal Shoshi. Tabaqotu Shofiyada berilgan she'riy misralardan ana shu parchalarni ustoz Nodirxon ibn Alauddin o'zbek tiliga tarjima qilganlar. Mana shu she'r. Endi arabchasi Nodirda buni bu hali biz tarjimasini aytyapmiz. U arabchasi uni qanday yozilgan? Bu ustoz o'sha Nodirxon ibn Alauddin hazratlari shu kishi tarjima qilib berganlar. Shubhasiz taqfur tahdid xati orqali musulmonlarning o'sha vaqtdagi ma'naviy saviyasini bilmoqchi bo'lgan. Ko'rdingiz, boya sizning gapingiz juda ham to'g'ri, ma'qul. Ya'ni taqfur qani bular qanday menga javob yozadi degan ma'noda yozadi. Ya'ni bu juda ham nozik masala. Nozik masala. Imom Qaffal Shoshiyning she'riy maktubi esa unga munosib javob va sezilarli zarba bo'lib tushgan ekan. Aytadi, yuziga bir shapat urdi. Shunday. Hatto Vizantiya qohillaridan biri ham musulmonlarni shunday shoirlari borligini bilmas ekanmiz deb tan olganligi juda e'tiborli. Ya'ni ularni rohiblar, katta nimalari, episkoplari hayratlanadi, bunday javob yozadigan allomalari bor ekan bularni, deydi. Bu haqda Xoja Ahror Valiyning shogirdi Shayx Abu Ahmad Muhammad Qozi Shoshi qalamiga mansub Silsilatul Orifin, Oriflar silsilasi kitobida batafsil yozilgan. Mana shu voqealar haqida. 364 hijriy yilda vafot qilgan Abu Bakr Muhammad ibn Ali Qaffal Shoshi kabir zamonasining mashhur ulamolaridan bo'lib, o'zlari tug'ilgan Shosh, ya'ni Toshkent shahrida istiqomat qilar edilar. Ulzot ko'p marotaba hajga safar qilib, borishda va qaytishda aksar ilmlarni olgan Bag'dodga kirib o'tardilar. Demak, Qaffal Shoshi hazratlari hajga juda ko'p borib kelib turganlar, haj qilib turganlar va Bag'dodga kirib o'tgan ekanlar. Bir galgi safarlarida Bag'dodga kelsalar, ulamolarning nihoyatda sarosimada qolishganini ko'radilar. Chunki Rum podshohi Qaysari, ya'ni o'sha imperatorni aytyapti, ibriy tilida xalifaga bir qasida yuborib, qasidaga munosib javob yozasizlar yo har yili menga o'lpon to'laysizlar yoki urushga tayyorlanaveringlar deb talab va tahdid qilgan ekan. Uni qarang. Agar shu qasidaga javob yozolmasalaring, demak menga o'lpon to'laysizlar degan ekanda boyaga.
Rim nimasi sarkardasi. O'sha paytda ularning Rum bilan urushishga imkonlari yo'qligi va talab qilingan o'lponni to'lash uchun yetarli mablag'lari bo'lmaganidan qasidaga javob yozishga majbur edilar. Bag'dodning jami ulamo va fozillari yig'ilishda mana shunday nimaga topshiradilar. Qaffo shoshiga. Lekin qasidaga mos keladigan javob yozishga barchalari ojiz qolgan edilar. Rum elchisi esa ularni shoshiltirar edi. Shayx Bag'dodga kirib kelganlarida turklar yurtidan Bag'dodga bir zabardast olim kelibdi degan xabar tarqaldi. Xalifa odam yuborib u kishiga javob qasidasini yozsa evaziga xohlagan narsasini berishini aytadi. Xalifa aytadiki, albatta, xalifa qimmatli zot. Shunday. Qaffol shoshi hayoti va faoliyatiga doir ibrat olsa arzugulik bunday xabarlar tarixiy manbalarda juda ko'p uchraydi. Maxtumi azam avlodlardan bo'lmish Said Ma'sumxon o'g'li Hoji Muhammadxon Hakimxon qalamiga mansub Intixobut tavorix asari qo'lyozmasida ham mana shu fikrlarni isbotini ko'rish mumkin. Shayx Abu Bakr Qaffol shoshining maqomatlarida zikr qilinishicha Hazrati Shayx o'z hayotlarini 3 qismga bo'lgan ekanlar. Bir yili Rum tarafiga g'azotga boradilar. Qarang, g'azotga. U paytda Rum hanuz islom sharafiga muyassar bo'lmagan ekan. Bir yili hajga borar ekanlar, bir yili o'z viloyatlariga o'tirib, xalqni haqqa da'vat qilar ekanlar. Ya'ni imomlik qilgan. Qoyil. Bir yil jangu jadal, ikkinchi yil haj, uchinchi yil Ma'run Nahri kelib, xalqni da'vat, haqqa da'vat qilish. Naql qilinishicha Hazrati Shayx g'azotga borib, Rumliklar bilan jang qilgan yili ahli islomga shikast yetgan, ko'pgina musulmonlar bilan birga Hazrati Shayx ham asirga tushadilar. U o'sha sher voqeasidan keyin bu. Hazrati Shayx ham asirga tushadilar. Hazrati Shayxni Rum podshosining oldiga olib kelganlarida, qarang, uni Rum podshosini oldiga olib keladilar. Podshoh Hazrati Shayxga qarab, ya'ni o'sha Rum podshosi, sen bu viloyatning odamlariga o'xshamaysan. Yaqin sharqning odamlariga o'xshamaysan. Rostini ayt, sen qayerliksan deb so'raydi. Toshkentlikman. Hazrati Shayx. Qattarsan dedi. Shu joyda endi muxlislarimiz juda ham balali bir nima deydi? Stressga tushib qolmasinglar uchun Toshkentni shevasini hangoma qilishadi. Qayerliksan? Qattarsan, Toshkentdanman. Rostanmi desa xovva deganda. Shunga o'xshab, demak, rahmatli shayxdan sen qayerlisan desa, Toshkentlikman. Shunday. Hazrati Shayx, men Shosh viloyatidanman dedilar. Shunda Rum podshohi, qarang, qanday chiroyli javob berish kerak. Qayerdansan desa, Toshkentdanman. Aniq chiroyli javob berish kerak mana. Sen mening ibriy tilimdagi maktubimga javob yozgan odam emasmisan deb so'raydi. O'sha xatga darrov bilib oladilarmi? Ha, men o'sha ha deb javob beradilar Qaffol shosh. Podshoh, sen biz uchun Tavrotni ham arab tiliga o'girib berasan endi deydi. Tavrotni. Sening va asirga tushgan musulmonlarning gunohidan o'shanda o'taman va ko'p ne'matlarni senga inom qilaman deydilar imperator. Shayx unga qarab, mayli, roziman, ammo shartim shuki, Tavrot qanday nozil bo'lgan bo'lsa arab tiliga xuddi o'shanday qilib tarjima qilaman. Ammo hozir sizlarning qo'llaringizda Tavrot o'zgartirilgandir deb javob beradilar. Buzgansanlar. Zukko odamlar. Podshoh darg'azab bo'ladi. Agar bu ishni qilmasang, seni asr musulmonlar bilan birga qatl qilaman deydi dag'dag'a bilan. Qirib tashlayman hammangni deydi. Shayx shunday dedilar. Nimani xohlasang shuni qilaver. Men haqdan nozil bo'lgan Tavrotdan o'zga Tavrotni arabchaga tarjima qilmayman dedi. Podshoh viloyatning ulamolari va ulug'lari bilan maslahat qilib, oxiri rozi bo'ladi. Rozi bo'ladi va mayli, sen uni arabchaga tarjima qil. Ammo biz Muhammadning sharhlariga kelganda ko'zimizni yumamiz va uni o'qimaymiz dedi. Al-Qissa Hazrati Shayx Maliki Allomga yuborish va zorlanish bilan ko'maklatilib, Tavrotni arabchalashtirishga kirishadilar. Ozgina fursatda shunday katta ishni uddasidan chiqib, Tavrotni boshdan oyoq arabchaga tarjima qiladilar. Rum podshohi Hazrati Shayxga hayrat bilan qarang,
bunda nimani hali hech kim tarjima qila olmagan hayrat bilan shayxga juda ko'p inomlar beradilar va ahli islomning barchasini ozod qilib Bag'dodga jo'natdi. Qarang, o'zi ular bilan urushishga borgan odam. Asirga tushgan. Olimlarni hamma hurmat qiladi. Asirga tushgan bu olim nafaqat o'zini, balki o'zi bilan qo'shib butun asirlarni ham qaytarib olib ketyapti. Olimlar, martlarni hamma hurmat qiladi. Albatta. Xoinlarni. Shuning uchun aytaman-da, ular bilan terror yo'li bilan emas, ilm yo'li bilan kurashishga. Shundagina yuta olasan ularni. Qaffal shoshi esa bu fidoilikdan ham shosh ahliga juda ko'p manfaatlar olib kelgan edi. Qarang, xalifaga keladilar-da, o'sha mana shu voqeadan keyin xalifa aytadiki, sizga nima tilasangiz beramiz desa, shoshda suv yo'llari berkilib qolgan Toshkentda. Ya'ni shunga yordam qiling degandan keyin ariqlarni ochish uchun katta mablag'lar ajratdi. Bu odamlar kim bo'lgan, qarang? Vatan uchun bu odamlar. Vatan uchun qarang. O'zi uchun hech narsa so'ramayapti. O'zi uchun. U shu Kaykovs arig'i shular. Ha, aynan mana shu kishining nimasi bilan. Ya'ni Xastimomning yonidagi Kaykovs arig'i. Aynan. Qarang. Ko'rdingizmi? Qanday insonlar bo'lgan? Shunday. O'zi uchun emas, o'sha hudud uchun shu ariqlar, kanallar qazdirishga mablag' olyapti. Qarang, mablag'lar olib, mana shunday bu kishilar nafaqat nima, qarang, bunyodkor-da. Bunyodkor. Bunyodkor ham alloma. Abu Bakr Muhammad ibn Ali ibn Ismoil Qaffal Shoshi hijriy 366-yil, milodiy 976-yilda vatanlari Shosh Toshkentda 75 yoshida vafot etganlar. Hozirgi mana shu Hazrati Imom, Hasti Imom majmuasi hududidagi Kaykovs arig'i yoqasidagi qabristonga dafn qilinganlar. Uning o'sha davrlarda qurilgan qabristoni shamollar va vaqt o'tishi bilan afsuski vayron bo'lib ancha yemirilgan. 16-asrda, ya'ni 1542-yilda Temuriylar avlodi me'mor G'ulom Husayn tomonidan qayta tiklanib bunyod qilingan bu joy. Maqbara 16-asr me'morchiligining nodir asari bo'lib, to'rt tarafi moviy gumbazli to'rburchak shaklida bo'lgan. Bino pishgan g'ishtdan qurilgan, me'mor ustalarining ismi va inshootlarining qurilgan sanalari keltirilgan tarixiy yozuvlar tushirilgan koshinlar bilan bezatilgan. Oynalari Toshkentga xos an'anaviy ganj panjaralari bilan bezatilgan. Qaffal Shoshi maqbarasi xonaqosi asimetrik rejalashtirilgan. Mana shu. Hurmatli muxlislar, bu Xastimom maydonida joylashgan ushbu maqbara. Bu, ya'ni uning oldida emas, ya'ni biz hozir biladigan ko'chaning yuzida emas. Shuning uchun biroz ichkariga kirish kerak. Mana shu joy. Mana bu yerdan yo'l, bu yerda Oliy Mahad joylashgan Islom instituti. Toshkentdan kirish. Toshkentga kelib faqat sitini ko'rmanglar. Mana shu haqiqiy tarix Toshkentda. Bu Shoshni dunyoga tanitgan inson. Dunyoga Toshkentni dunyoga tanitgan insonning maqbaralari. Albatta. Bejizga emas. Maqbarada Bag'doddan Toshkentga kelgan, shu yerlarda qolib ketgan Muhammad nomi va uning otasi Xo'ja Kalonlar ham dafn etilganlar. Bu yerda faqat u hazratning o'zlari emas, yana boshqa ulug' odamlar, buyuklar mana shu yerda qo'nim topgan, ya'ni oxirgi joyi mana shu yerda bo'lganlar. Maqbaraga kirishda Hofizi Ko'haki va Ulug'bekning nabirasi, buyuk olimning o'quvchisi va izdoshlari ham dafn etilgan. Ya'ni Ali Qushchining avlodlari ham dafn etilgan ekan bu yerlardan. Ali Qushchining o'zlari Istanbulda men ko'rganman qabrlarini. U kishining nabiralari aynan Toshkentda shu yerda dafn etilganlar. Hirotlik shoir Baroxxonning ustozi Zayniddin Vasifiyning ham qabrlari, ya'ni shu yerga dafn etilganlar. Umuman buyuk imomning maqbarasi juda ommabop va butun musulmonlar olamida yuqori ulug'lanadigan joydir. Va bu yerda O'zbekistonning birinchi muftisi Eshon Boboxon qabrlari ham aynan shu yerda. Aynan shu yerda. Menimcha savol javob qilsagan bo'ladi. Hurmatli muxlislar, marhamat, mavzu yuzasidan savollaringiz bo'lsa, iltimos, mavzu yuzasidan o'zi sarlavha Nurbek boyiga kichik qismi bor-ku, o'sha Vizant imperatoriga javob bergan. Shuni boshqacha atasa ham bo'lar ekan, ya'ni Toshkentdan Vizantiyaga tarsaki deb. O'zi ham shundan keyin jim bo'lib qolgan imperator, to'g'rimi? Ha. Ajoyib. Marhamat. Xo'p. Ha, turkiylar zo'r bo'lgan, hurmatli muxlis. Yunusoboddagi Oqtepa buzib tashlandi debdilar. To'g'risi bundan xabarimiz yo'q, hurmatli muxlis Nurbek. Yunusobod Oqtepasi haqida ma'lumot izlab ko'ring. Endi o'zi aytdik-ku, hurmatli muxlis, biroz beti bormiz o'zi.
boshqa davlatlar nimadir topib olsa, bir 200 yil oldingi tegishli nimadir topib olsa, uning atrofida shunday tarix quradiki, borib ko'rgisi kelib ketadi. Bizda shunday tarix turaveradi. Yong'irlar yuvib ketadi uni, tepalikka aylanib qoladi. Ming afsus. Shosh, chosh, choch, binkat to'ri, juda ko'p nomlar. Xo'p. Yevropa turistlarining birinchi boradigan joylari Xastmon masjidi bo'ladi. Biladi ular qayerga borish? Shuni, ular biladi. Ular qayerga borishni biladi. Chunki o'sha toshkentliklardan so'rasam Xastmonni, menimcha oxirgacha bilmaydi o'zi. Nimaga Xastmon deyilishini, Hazrat Imom, Qafol shoshi kim, bu to'g'risida juda ham bilavermaymiz. Biror bir qulflari saqlanib qolgan yo'q menimcha ixtiyoriga. Yo, saqlanib qolgan. Yo, bilmayman. Bu haqda ma'lumot yo'q, lekin hurmatli muxlis. Saqlanib qolsa ham, ham bizda bo'lmasa kerak. Saqlanib qolsa ham, Chor Rossiyasi kelganda uni sotib olishgan bo'ladi. Yo, ular olib ketgan bo'ladi, yoki uni sotib olishgan bo'ladi. Nyu-Yorkda bo'lsa kerak bo'lsa, metropolitenda. Xo'p, Xiva haqida alohida ko'rsa o'qilamiz. Xo'p, tushunarli. Ixtiyoringizga katta rahmat, kelgusi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha salomat bo'ling. Xayr, rahmat.